Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimiz a'zolaridan biri bizga yo'talni davolash haqida ma'lumotlar berishimizni iltimos qilgan ekan, ushbu video lavhamizni shu mavzuga bag'ishlaymiz. Demak, qora andiz ildizidan tayyorlangan damlama yo'talda juda foydali hisoblanadi. Buning uchun bir choy qoshiq quritib maydalangan andiz ildizining ustiga bir stakan qaynatib sovutilgan suv quyib, 10 soat tindirib qo'yiladi. Damlamadan kuniga 4 mahal ovqatlanishdan yarim soat oldin chorak stakandan ichiladi. Anjir mevasi va uning qoqisidan tayyorlangan damlama tomoqni yumshatadi, isitmani tushiradi. Arpa bodiyon mevasi, ya'ni urug'idan tayyorlanadigan damlama quruq yo'talni qoldirish bilan birga yuqori nafas yo'llarining yallig'lanishi, traxit, laringit, yiringli bronxitda dardni yengillashtiradi. Damlama tayyorlash uchun bir choy qoshiq o'simlik mevasiga bir stakan qaynoq suv solinadi va bir soat davomida damlab qo'yiladi. Damlama sovigandan so'ng suziladi va 3ga bo'lib kun mobaynida ichiladi. Orasiga sariyog' yoki dumba qo'yib, bug'da dimlab pishirilgan behi yoki sholg'om quruq yo'talni davolashda eng yaxshi shifodir. Bir stakan qaynoq suvga bir osh qoshiqda quritib maydalangan barguzub, ya'ni zubturim bargini damlab ichish ham yo'talni davosidir. Chilonjida mevasidan tayyorlangan damlama yuqori nafas yo'llari yallig'langanda yaxshi foyda berib, quruq yo'talni qoldiradi. Balg'amning oson ko'chishiga yordam beradi. Buning uchun 20 gram maydalangan mevani yarim choynak qaynoq suvda 1 soat damlab qo'yiladi, suzib damlamadan kuniga 3 mahal ovqatlanishdan oldin ichiladi. Sholg'om sharbati ham istirobli yo'talda yaxshi davo bo'ladi. Bunda tozalangan sarxil sholg'om sharbatini 1 osh qoshiqdan kuniga 3-4 marta ichish tavsiya qilinadi. Katta yoshdagilar esa bu sharbatdan 2 osh qoshiqdan kuniga 5-6 mahal ichishlari mumkin. Ma'lumotimiz sizga yoqdi deb o'ylaymiz. Biz sizlar uchun xizmat qilamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.